Hamaga xayrli kun azizlar bugun sizlar bilan koreyaning eng yaxshi brendlaridan bo'lgan sulh va su haqida gaplashamiz bu brendni aynan hozir qo'limdagisi yuiki hisoblanadi va bu Roshan va emulsiyaga biroz o'xshab ketadi yuzingizni oqartiruvchi ajinlarga qarshi kurashuvchi va juda ham yaxshi yumshatib tiniq qilib beruvchi narsa hisoblanadi mana hozir bu qo'limda ko'rib turgan narsa besh milligramdan iborat va bu пробnigi hisoblanadi agar siz o'zini sotib olmoqchi bo'lsangiz ellik yetmish besh yuz bir yuz yigirma besh bir yuz ellik milligrammlari like bo'lib like, ularni narxi ham milligrammiga qarab har xil bo'ladi lekin ellik like like, milligrammini o'zini narxi qirq besh dollar atrofida bo'ladi lekin like, hozir mani qo'limda ko'rib turganingiz besh milligramdan qirq dona bor ya'ni shunda o'ntasini o'zi ellik milligramm bo'ladi ya'ni ikki yuz milligramm yuik bor hozir qo'limda lekin man ikki yuz milligramm yuikni bor yo'g'i ge o'n sakkiz dollarga sotib olganman ya'ni vonda yigirma ming von bo'ladi bu bo. buni qanday sotib oldim bizda internet magazinlar bor aynan o'sha yerdan man yuiklarini sotib olmoqchi bo'lib qiziqqanimda aynan probniklarini o'zini sotib olsangiz mana shunday arzon narxda sotishini bilib qolib sotib olganman buni buni aslo kosmetologlar sotmaydi lekin magazinlardan ham shunchaki so'lxuvani o'zini topib bo'lmaydi sababi so'lxuvani narxi biroz qimmat bo'lganligi uchun даже bu narx koreyslar uchun ham qimmatli qilganligi sababli maxsus magazinlarda sotishadi mana hozir ko'rib turganingizdek surtganingizda mana shunday qilib terini judayam yumshatib mayinlashtirib judayam ajoyib qilib qo'yadi va bu butun yuzlar uchun tushadi quruq yog'li yoki bo'lmasam kомбинавенны yuzlar uchun bemalol tushuvchi oqartiruvchi namlantiruvchi oziqlantiruvchi va undan tashqari yuzni juda ajoyib silliqlashtiruvchi taranglashtiruvchi ajoyib narsa faqat yuzingizga surtayotgan vaqtingizda yuzingiz -yuz toza holatda yuvilgan quritilgan holatda bo'lishi shart va yoyikni surtib ustidan urib chiqishingizni tavsiya etaman sababi shundagina teriga judayam yaxshi yediriladi sababi ichida judayam yaxshi bo'lgan vitaminlari bor lekin ichida glitsin va har xil taksillar bo'lganligi sababli bular shunchaki teridan o'zi kirmaydi va siz qanchalar urganingiz sari yuz terisiga kirib boradi bu va yuzingizni singishiga ham siz o'ziz yordam bergan bo'lasiz agar siz ham sotib olmoqchi bo'lsangiz o'zbekistonda ham buni sotishadi lekin narxi biroz qimmat ekan man instagramdan bir ikkita anaqalardan so'radim mana shunaqa sotadigan kanallardan lekin ular aytishdiki e, narxini bir yuz ellik dollar yuz dollar sakson dollar mana shunaqa dollarlar atrofida aytishdi lekin man aynan пробнигni so'raganimda пробник ham narxini juda judayam qimmat etishdi o'shaning uchun agar sotib olmoqchi bo'lsangiz mani bemalol instagram kanalimga yoki kommentariya qoldirish yordamida bildirishingiz mumk mumkin agar nima deydi haqiqatdan ham sotib olish niyatingiz bo'ladigan bo'lsa biznesmenlar orqali gaplashib mana shuni o'n sakkiz ya'ni o'n sakkiz yigirma dollar atrofida sotib olishingiz mumkin bo'ladi sotib olganingizda masalan besh milligrammini bemalol bir hafta davomida ishlata olasiz endi bunaqadan qirq dona bo'lsa bemalol bir yil davomida ancha foydalansangiz bo'ladi va faqat o'zini ishlatsangiz ham bo'ladi agar kremi bilan sotib olaman desangiz yanada yaxshi bo'ladi sababi ham juda ham ajoyib lekin kremi biroz kuchliroq hisoblanadi kremini ham boshqa videolarimda albatta ko'rsataman lekin ham juda ham ajoyib qarishni oldini oladi yuz terisini yoshartiradi tiniqlashtiradi va judayam chiroyli bir namlik berganligi sababli masalan yog'li yuzga nimaga <messimus> namlik kerak deb o'ylashingiz mumkin lekin yog'li yuzli ham bilsangiz ko'zini ostida ajinlar va burun oldidagi har xil skladlar paydo bo'lishi yuzning ozilish holatlari ko'p kuzatiladi ana shunday holatlarda judayam yaxshi mahsulotlardan biri hisoblanadi bu agar yanada savollaringiz bo'lsa kommentariya qoldirishingiz mumkin videoimni ko'rganingiz vaqt ajratganingiz uchun kattakon rahmat sog' va salomat bo'ling